Tariximizning ayanchli, hasratli, fojiali sahifalaridan biri sho'rolarning mamlakatimizda olib borgan qatag'on siyosati va uning fojiali oqibatlaridir. 1917-yil mudhish oktyabr to'ntarilishidan boshlab to SSSR parchalanib ketgunga qadar siyosiy qatag'on Sovet jamiyatining ajralmas tarkibiy qismi bo'lib keldi. Millatimiz fidoiylar ko'rsatuvi ana shu mash'um qirg'in jabrdiydalari haqida hikoya qilishda davom etadi. Jurnalist va tarjimon Azzam Ayb 1904-yil 21 avgustda Toshkentning Rais ko'cha mahallasida xizmatchi oilasida dunyoga keldi. 1917-yil otasi vafot etgach, u maktabni tashlab, xonadonining ta'minoti uchun ro'zg'or ishlariga e'tibor qaratdi. Uning hayotdagi katta ilk qadami mana shu davrdan boshlandi. Yosh Azam oila boquvchiligi bilan birga 1918-yildan Munavvar Qori Abdurashidxonovning Xadradagi 7 yillik namuna maktabida o'qishini davom ettiradi. U yerda fitrat va qayyum Ramazonlardan saboq oladi. 1919-yili ustozlari tavsiyasi bilan Turon kutubxonasida kitob tashuvchi bo'lib ishga joylashadi. Ish jarayonidagi bo'sh vaqtida o'zbek, rus, turk tillaridagi kitoblarni mutolaa qiladi. Rossiya telegraf agentligi Turkiston bo'limi tomonidan nashr etiladigan Rosta devoriy gazetasini doimiy mutolaa qilib boradi. Mustabid Tuzum o'z qatag'on mashinasini birinchi navbatda fikrlovchi qatlamga yo'naltirdi. Fikrlovchi qatlam ichida albatta ma'rifatparvarlar, xur fikrlilar, adab egalari, ziyolilar, ilmlilar kiradi. Lekin ulardan tashqari bizni nafaqat adabiyotimiz, nafaqat san'atimiz, nafaqat g'ururimiz, milliyligimizdan tashqari bizni o'sha aniq fanlar sohasidagi olimlarimizga ham o'z changalini cho'zib ko'rdi. Adabiyot sohasidan tashqari kimyo sohasi, fizika sohasi, umuman qanaqa yaratuvchanlik, qanaqa o'sish mumkin bo'lsa, o'sha sohadagi hamma ilg'orlarni chopib tashlashga harakat qildi. Rossiya telegraf agentligini, ya'ni Turkiston bo'limi bo'lgan gazetasi, ya'ni devoriy gazeta, mana shu gazetalarni ham o'zi chuqur, masalan, o'rganib, o'qib, bu yerdagi maqolalarni bilimini oshirib boradi. Va shu bilan bir qatorda u 1918-yilning iyunidan chiqa boshlagan Ishtirok kun gazetasi bo'lgan. Bu gazeta Turkiston Milliy ishlar komissarligini gazetasi bo'lgan va Rosta gazetasini hattoki muharrirlarini oldiga borib, o'sha paytda eng ko'zga ko'ringan muharrirlardan Mirmulla Shirmuhammad, G'ozi Yunus, Cho'lponlar bilan borib tanishadi va o'zini iqtidori bilan, uni o'zini bilimi bilan, zirakligi bilan bularni ko'ziga tushib, o'sha paytdayoq Azam Ayub 1919-yillardayoq Ishtirok kun gazetasining musahhini yordamchisi lavozimiga tayinlanadi. Shu bilan birga 1920-yilning o'rtalariga kelganda yosh buxoroliklarni Tong gazetasiga ham u ishga kirishga muvaffaq bo'ladi, ya'ni uni ishga olishadi. O'sha bilimi, uni masalan deylik iqtidori tufayli u hattoki mana shu Tong gazetasida u maqolalarni oqqa ko'chiruvchi kotib mirza lavozimida ham ishladi. Albatta mana shu faoliyatlarni olib borayotgan bir jarayonda u
o'sha paytda eng ko'zga ko'ringan deylik insonlardan biri bo'lgan Vali Allomov, Abdulhamid Cho'lpon, Abdurov Fitrat kabi insonlardan u adabiyot, san'at sirlarini, badiiy ijod sirlarini o'rganib boradi. 1922-yil sentyabrdan Qizil bayroq gazetasi Turkiston nomi bilan chiqa boshladi. Bu paytga kelib Azam Ayubning jurnalistika borasidagi tajribasi va jo'shqin mehnat faoliyati inobatga olinib, dastlab bo'lim mudiri, keyin esa mas'ul kotib o'rinbosari lavozimlariga ko'tariladi. 1925-yildan Turkiston gazetasi Qizil O'zbekiston nomi bilan chiqa boshlaydi. Azam Ayub 1937-yilga qadar mazkur gazetada mas'ul kotib o'rinbosari vazifasida faoliyat ko'rsatdi. Azam Ayub 1925-yilda Kambag'al dehqon gazetasining shakllanishida faol ishtirok etib, 1925-yil iyuldan 1926-yil iyuligacha shu gazetada mas'ul kotib lavozimida ish yuritadi. Ya'ni bu yer yuzi jurnalini ayniqsa deylik, keng o'zbek kitobxonlariga tanishtirishda men o'ylaymanki, Azam Ayubni deylik roli nihoyat darajada katta bo'ldi. Ya'ni butun jahon madaniyati, jahon adiblarini masalan deylik, asarlari bilan deylik, o'zbek kitobxonlarini, o'zbek masalan deylik, o'quvchilarini tanishtirishda Azam Ayubni g'ayrati, uni harakati ayniqsa bu yerda juda ham kerak bo'ldi. Qizil O'zbekiston gazetasida ishlab yurgan paytda juda ham ko'plab masalan deylik, adiblar Qizil O'zbekiston gazetasi tahririyatiga kelib turar edilar. Albatta Azam Ayub bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'lardi. Bular Abdulla Qodiriy, Elbek, shu bilan bir qatorda yana Oybek, Botu kabi o'sha davrda ko'zga ko'rinib qolgan o'sha yozuvchilar bilan, adiblar bilan u Qizil O'zbekiston gazetasida uchrashib turardi, ular bilan doimo tajribalar almashib turar edi va shunda sezdiki, u faqat amaliyot emas, amaliyotdan tashqari u yana bilimini oshirish zarurligini his qilgandan so'ng u o'rta maktabni bitirib, o'rta maktabni bitirgandan keyin SAGU, ya'ni o'sha O'rta Osiyo davlat universitetini ijtimoiy fanlar fakultetiga, ya'ni oliy ma'lumot olish uchun hattoki o'qishga kirishga muvaffaq bo'ladi. Ya'ni o'zini yanada bilimini yuqori cho'qqilarga erishtirish uchun Azam Ayubni ba'zi bir jihatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha paytdagi ko'p gazetalarni masalan deylik, tashkil topishida deylik, Azam Ayubni roli nihoyat darajada katta bo'ldi. O'sha 1925-iyulda qarang, Kambag'al dehqon degan gazeta nashr etila boshlaydi. Endi o'sha paytda bizga proletar revolyutsiyasi, ya'ni proletar kambag'al nomlar bilan bir faxrlanadigan jarayonlar deymizmi, mana shu nomi ham kambag'al dehqon bo'lgan. O'sha 1925-yilni iyulidan to 1926-iyulgacha bo'lgan davrda mana shu kambag'al dehqon gazetasida ham u deylik mas'ul kotib lavozimida ishlab, shu gazetani ko'tarib berishda deylik juda katta o'zini sayi harakatlarini qildi. Yer yuzi jurnali ham keyinchalik u 1931-yillardan boshlab Mashala, undan keyin Guliston jurnali deb nomlana boshladi. O'sha 31-yildan 37-yilgacha bo'lgan davrlarda ham o'sha biz uchun ma'lum va mashhur bo'lgan o'sha Guliston jurnalini ham deylik o'sha mas'ul kotiblardan biri lavozimlarida ishlab, bu jurnallarni deylik o'sha boyitishda, faoliyatini takomillashtirishda juda katta o'zini sayi harakatlarini amalga oshirdi. Azam Ayub o'sha davrlarda bunda e'tibor beradigan bo'lsak, u nafaqat masalan deylik matbuot bilan shug'ullanibgina qolgani yo'q, u balki o'sha paytdagi adabiy jarayonga ham o'zini katta hissasini qo'sha boshladi. Ayniqsa o'sha davrdagi gazeta, jurnallarga e'tibor beradigan bo'lsak, uni juda ham ko'plab taqrizlari, maqolalarini chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa uni shu Azam Ayub yoki bo'lsam Ayub, Azam taxalluslari bilan jimit yoki bo'lmasam deylik toshkentlik AA degan har xil mana shunaqangi taxalluslar bilan juda ham ko'plab o'zini shunaqangi taqrizlarini, maqolalarini matbuotda chiqara boshladi.
Afsuski, mustamlakachi tuzum matbuotchi sifatida elga tanilgan hamda tarjima sohasida izchil ish boshlagan Azzam Ayubning hayot va ijodiga nuqta qo'ydi. 1937-yil 12-oktyabr kuni NKVD tomonidan Burjua millatchi 1929-yildan O'zbekistonni Sovet hukumatidan ayirib olishni maqsad qilgan maxfiy tashkilot a'zosi degan tuhmat asosida aybdor deb topdi. 1937-yil 13-oktyabrda jurnalistni qamoqqa olish bo'yicha order beriladi. 1937-yil 15-oktyabr kuni uning Toshkent shahri Abdulla To'qay ko'chasi 19-uyida tintuv o'tkaziladi va u qamoqqa olinadi. Turmush o'rtog'i Sojida Nosirova, ukasi Orif Ayubov, singlisi Muborak va Musharraflar akasini ilojsiz kuzatib qoldilar. NKVD xodimlari tomonidan uyda juda katta tintuv o'tkazilar. Uni bor kitoblari, rasmlari, hujjatlari, yozma manbalari, bularning hammasi musodara qilinadi va o'sha 1937-yilning 15-oktyabrida uni qo'liga kishan soladi. Azam Ayubov o'sha 1937-yilning 15-oktyabrida qo'liga kishan olib ketilgandan so'ng 1937-yilning 2-noyabrida o'sha paytda O'zbekiston SSR NKVD'sining 4-chi bo'limini rahbari bo'lgan, boshlig'i bo'lgan Agabekov tomonidan yana hech xayoliga kelmagan, o'ylamagan narsa, ya'ni qip-qizil tuhmatdan iborat bo'lgan, unga yana pantyurkizmda ham Azam Ayubov ayblanadi. Va u yetmagandek 1937-yilning 4-noyabrida uni shunaqangi urib, sindirib, kaltaklab, soatlab turg'izib qo'yib, 4-noyabrda ana shu NKVD xodimlari tomonidan o'ylab topilgan qip-qizil tuhmatdan iborat bo'lgan deylik, o'sha varaqqa qo'l qo'ydirib yuboriladiki, u ham bo'lsa qarang kimga xat yozdiriladi, o'sha paytdagi SSR NKVD'sini, ya'ni general komissari bo'lgan Yezhovga xat yozdiriladi. Uni o'zini qo'li bilan majburlab, ya'ni nima mushki, u yoshligidan u yerda yozilishi bo'yicha, mana bizni ko'rishimiz bo'yicha, ushbu masalan o'sha tuzilgan so'roq bayonnomalarida u milliy oilada tarbiya topganligini va o'sha paytdagi o'sha O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy komitetining birinchi sekretari bo'lgan Akmal Ikromov bilan yaqin munosabatda bo'lganligini va o'sha 1929-yilda Qosim Sarokin bilan o'sha O'zbekistonni SSRdan ayirib olib, u mustaqil O'zbekiston davlatini tuzmoqchi bo'lgan deb mana shu narsalarni yozdirib, mana shu Yezhovga hattoki xat yozdirishadi. 1937-yilni 5-noyabrda uni ilk so'roqnoma bayonnomasiga qo'l qo'ydiriladi. Ya'ni Azam Ayubov o'sha 1918-yildayoq Minovar Qori Abdurashxonovni 7 yillik maktabida, o'sha namuna maktabida o'qib yurgan paytda u Yosh yuraklar degan tashkilotiga a'zo bo'lganligini va o'sha 1918-yilda o'qish davomida u Abdurov Fitratlar bilan, Ramazon Qayumlar bilan tanishganligini yoki bo'lmasa o'sha 1919-yilda Turon kutubxonasiga borgan paytda bu yerda u juda ham ko'plab, masalan deylik, o'sha davrdagi u xalq dushmanlari bilan do'stona faoliyatni olib borganligi to'g'risida, ya'ni Abdulla Avloniy, Mannon Uyg'ur yoki bo'lsam Fazilla Xo'jayev yoki bo'lsam Abduvohid Qori, Abdurov Qoriyevlar bilan munosabatda bo'lingan degan jarayonlar ham mana shu so'roq bayonnomalarida yozilganligini biz ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam mana o'sha 1920-yilning o'rtalarida Yosh Buxoroliklarni gazetasi bo'lgan Tong gazetasidanmish u Abdurov Fitrat yoki bo'lmasam Nazir To'raquvlar va shu kabi juda ham ko'plab, masalan deylik, insonlar bilan muloqot olib borgan degan unga ayblar qo'yilganligini biz so'roq bayonnomasidan ko'rishimiz mumkin.
1937-yil 15-noyabrda NKVD tergovchisi Trigulov tomonidan Matveyevga tayyorlagan qarorida Azam Ayubning ishini o'rganish jarayonida uning 1929-yildan so'ng Trotskiychi, millatchi ekani, uni tashkilotga Akmal Ikromov va Sarokinlar tortgani aniqlangan. Ungacha yosh yuraklarning tashkilotchilaridan biri sifatida faoliyat olib borgan deya ayblov qo'yiladi. Ayblov xulosasi bu dekabr oylarida yozilgan bo'lsa ham, lekin qalam bilan 3-oktyabrda deb o'zgartirib qo'yilganligini biz ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha 1938-yilni 5-oktyabrida NKVD uchligini yopiq sudi bo'lib o'tadi. Ya'ni yopiq sudi bu Azam Ayub ustidan ish olib borib, soat 11:55 da boshlangan bo'lsa, 12:05 da tamom bo'ladi va sud hukmiga binoan shunaqa o'qib eshitiladiki, u burjua millatchisi, u sovet hokimiyatiga qarshi ayovsiz kurash olib borgan, uni ag'darmoqchi bo'lgan millatchi degan mana shunday taqmalarni yopishtirish bilan bir qatorda unga O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 58-chi, 66-chi, 67-chi moddalari ham qo'yiladi va eng oliy jazo bo'lgan otuvga hukm qilinadi. Lekin agar e'tibor beradigan bo'lsak, bu 5-oktyabrda mana sud bo'lgan, u otuvga hukm qilingan deyilgan, lekin 4-oktyabrdayoq Azam Ayub otib tashlangan edi. Shu tariqa yurtning asl farzandlaridan birining taqdiriga NKVD harbiy kollegiyasi tomonidan xulosa yasaldi. O'limidan sal kam 20 yil o'tib, Azam Ayub ishi qayta ko'rib chiqiladi va 1957-yil 1-avgustda singlisi Muborak Ayubovaga akasining oqlangani ma'lum qilinadi. Azam Ayub o'z ijodiy faoliyati davomida millat, xalq manfaatini himoya qilgan ko'plab maqolalar, hikoyalar yozgan. Ularda ijodkor jamiyat hayotidagi ayrim illatlarni bartaraf etishni maqsad etgan edi. Biz Azam Ayubni shaxs sifatida, adib sifatida, umuman tarjimon sifatida bilmoqchi bo'lsak, hozirgi bugungi davrga tanishtirish uchun uni birgina Schillerning Makr va muhabbat asarini o'zbek tiliga tarjima qilganini aytib o'tishimiz o'zi kifoya. Misol uchun Goldenning Mehmonxona bekasi asari ham aynan Azam Ayubning tarjimasida bo'lganligi tarjimonning naqadar saviyali ekanligini bildiradi. Tarjimachilik sohasida alohida bir fikr bor, tarjima qilishni bilish bor. Deylik, o'sha xorij adabiyotida qo'l siltadi, qo'lini yuvib qo'ltiq ko'rdi kabi iboralar yoki oyog'i kuygan tovuqqa o'xshab degan iboralar xorij adabiyotida uchramasligi tayin. Lekin o'sha misol uchun hayajonlanib qoldi, qarab qoldi degan so'z birikmalarini o'zbekchada don qotib qoldi. Misol uchun shu kabi o'zbek iboralari bilan ifodalash, umuman o'zbek xalqini tilida gapirtirish bu tarjimonning katta mahoratidan darak beradi. Azam Ayubning maqolalarida asosan xalq va millat manfaatlaridan kelib chiqib voqelikka munosabat bildiradi. Jumladan o'sha Yer yuzi jurnalining 3-sonida chop etilgan oila nikoh masalasidagi chatoq muammo yoki 11-sonidagi bo'ydoqlar, 20-sonidagi o'sha asosiy oila masalalaridagi muammolarni ko'tarayotgan Erkin yo'ldoshlar maqolalarini o'qiydigan bo'lsak, Azam Ayub o'zbek xalqining endi bu sovet davridagi komsomol ba'zi bir siyosiy tadbirlar hujum natijasida bir yangiliklar o'zbek oila qo'rg'oniga, ming yillik oilaning o'sha mavqeiga ta'sir qilayotganidan tashvishga tushadi va o'sha millatning ertasi bo'lgan farzandlar ulg'ayadigan oilaning mustahkamligiga asosiy e'tibor qaratadi. Ayniqsa jamiyatdagi illatlar, jumladan o'sha qalin bilan bog'liq, qizlarning yosh turmushga berilishi bilan bog'liq yoki to'qqiz qabi har xil rasm rusumlar
bir ochko'zlik sifatida bu ularning oqibatida yoshlar baxtli emas, aksincha bir baxtsiz bo'lishi mumkin va ortiqcha xarajatlar hech qachon o'sha yosh oilaga bir yaxshilik olib kelmaydi kabi misollar bilan tushuntiradi. Mana shu maqolalarda biz o'qiymizki, o'sha paytda nikohdan oldin hattoki yoshlarning bir doktor ko'rigidan o'tilishini ham maqsadga muvofiq ekanligini aytadi. Endi maqolalarning uzviy davomi sifatida Azam Ayubning bir hikoya bilan murojaat qilgan, bu qiyomatlik, demak, uch taloq. Ya'ni unda o'sha o'zbek oilasida bo'lishi mumkin bo'layotgan muammolarni, demak, o'quvchiga bir ta'sirli misollar bilan ko'rsatib, o'sha oilani mahkamligi, jamiyatning mustahkamligiga olib kelishiga urg'u beradi. Yana bir narsa, Azam Ayub maqolalari hayotdan uzoq emas. Uning o'sha Yer yuzi jurnalida chop etilgan Safar Jabdug'i maqolasida u shunday bir masalani ko'taradiki, odatda o'zbeklar yil davomida ishlab, yil davomida to'planib qolgan muammolarini ta'til vaqtida hal qilishga harakat qiladilar. Vaholanki, ta'tilda yaxshi dam olmagan inson keyin mehnat samarasini, oldingi samarasini yo'qotishiga olib keladi dedi. Bir tomondan shunday, ikkinchi jihatidan bir masala bordiki, bu maqolani yozishdan, ya'ni o'sha paytda partiya ma'murlari ta'tilda bo'lgan insonlarni, go'yoki siz ta'tilga ketdingiz deb, unga boshqa bir vazifalarni, boshqa bir mehnatlarni topshirayotganligiga ham bir ma'no beradi. Yer yuzida yana o'zining o'sha Ozarbayjonga, Gurjistonga qilgan safarlari jarayonida o'sha qora chiroq qolgan o'lkalar yoki bo'lmasa Qafqoziyadan bir javlon degan maqolalari berilgan. Bu asosan uning xotiralari, o'sha safar xotiralarini ifodalaydi. Azam Ayub maqolalari o'sha davrdagi ijtimoiy siyosiy hayotni o'rganishda muhim manba bo'lib xizmat qilishi shubhasiz. Uning yaratgan asarlari, tarjima va maqolalari o'quvchilar tomonidan qizg'in kutib olingan. Azam Ayub qalamiga mansub ishlar yuksak badiiy saviyasi, pishiqligi, tilining ravonligi va dolzarb masalalarga qaratilgani bilan ajralib turadi. Azam Ayubning yana bir turkum maqolalari borki, Yer yuzi jurnalida chop etilgan. Bular Ukun va Bukun, o'sha vayronalardan koshonalarga, Rashidning qayg'usi kabilar. Bularda asosan shuro islohotlarini, yer islohotlari bilan bog'liq voqealar qalamga olinsa-da, aslida o'shanda yo'l qo'yilayotgan insonlarga nisbatan qilinayotgan nohaqliqlarni ham ko'z yummaydi. Ya'ni qo'rqmay ularni aytadi va bu islohotlar jarayonida ayrim insonlarning butun bor yo'g'idan ayrilayotganini ham, ayni paytda o'shaning xalqning manfaatiga qanchalik mos emasligini ham aytishdan, demak, o'zi aytishga o'ziga kuch topa oladi. Yana bir maqolasi bor, biz o'qishimiz choynakning yangi vazifasi. Ya'ni tashqaridan qaraganda qanday choynakning yangi vazifasi deb o'ylash mumkin. Umuman o'sha choynakning yangi vazifasi maqolasida shurolarning yangi deb talqin qilayotgan jamiyatga, o'zbek jamiyatiga tatbiq etayotgan hayoti, o'sha qizil choyxonalar, klublardagi targ'ibotlar asosan ichkilikbozlikni tashviq qilayotganiga urg'u beradi. Ya'ni o'sha bu hattoki deydi, o'qituvchilarning ham majlislari keyingi vaqtlarda bir ichkilikni siz o'tmay qoldi. Agar jamiyat shu darajada ketadigan bo'lsa, demak, ertangi ma'naviyat targ'ibotchilarining jamiyatdagi obro'si qayerda qoladi? Va maqolani tugatayotganda bu bizning qirchimimizni qiyadir deb yakunlaydi. U shunday bir gapni aytadi. Agar sahna jamiyat hayotidan uzilib qoladigan bo'lsa, jamiyat hayotidagi muammolarni, jamiyat hayotidagi bir o'sha masalalarni ko'tarmaydigan bo'lsa, bu sahnani kelajagi yo'q. Bu, demak, jamiyatdan uzilgan sahnadir.
biz sahnaga o'zimizning hayotimizda bugungi kunda kundalang turgan dolzarb muammolarni olib chiqa olgan taqdirimizdagina sahna yashaydi. Sahna esa o'zining tomoshabiniga muhtoj bo'lmaydi. Shunday bir obrazlarni sahnaga olib chiqishimiz kerak deb aytadi. Azam Ayubning Yer yuzi jurnalining ommalashishida yana bir qilgan ishi shunday ediki, 35 tagacha savoldan iborat. Bu savollar ham ilmiy, ham adabiy, ham dunyo bir jug'rofiyasi, siyosat haqidagi turli demak mavzulardagi savollarni qo'yardi. Keyingi sonda esa o'quvchilardan kelgan javoblarni va to'g'ri topgan o'quvchilarni qanaqadir rahmatnomalar aytardi. Shu yo'l bilan ham demak jurnalning ommabopligini o'quvchisini kengaytirishga harakat qiladi. Jurnalning so'nggi sahifalarida esa nashriyotdan chiqqan yangi asarlar, ularning mualliflari, narxi, qayerdan sotib olish mumkin ligi haqida materiallar berib borar edi. O'z ijodiy faoliyati davomida millat, xalq manfaatlarini himoya qilgan ko'plab maqolalar, hikoyalar yozgan Azam Ayub jamiyat hayotidagi ayrim illatlarni bartaraf etishni maqsad etgan edi. Ammo uning maqsad sari eltuvchi yo'llari shafqatsizlarcha berkitildi. O'zi esa qurbon qilindi. Minnatdor xalqimiz o'z ma'rifat parvarlarini unutmaydi. Ular hamon oramizda. Pok nomi esa avlodlar qalbida mangu yashaydi. Omon bo'ling.